Mayli, sog' bo'ling. Rahmat. Mayli, yaxshi yetib oling. Iya. Aka, bir minutga to'xtang. Nimadir puli to'lanmagan shekilli. Nima deyapsan, hammasini pulini to'ladim. Aka, shundoq tekshirib olaylik. Yurchi, o'g'lim. Qani? Hammasi joyida. Bo'ldi, aka. Aka, uzr. Sog' bo'ling, bo'linglar. ukam. Xo'p, yaxshi yetib olinglar. Voy. Manga qara, ukam, balkim apparating buzildi. Yo'q, aka, apparat buzuq emas. Nima qilish kerak bo'lmasa? Xafa bo'lmaysiz, o'g'lingizni ham tekshirib ko'ramiz. Tushunmadim. Hadi, to'xtang. Hadi, hozir hammasini tushuntirib beraman. Voy. Nimaga olding buni, o'g'lim? O'g'lim, O, mangayam qalinroq kiyim ol. Voy. Siz ertalabdan kechgacha uyda bo'lsangiz, hada, bu maktabga borgani uchun qalinroq kiyim olib ber. Qarayman vaziyatga. Chiqarsan, xo'p? Hop. Doda, men sizga o'zim zo'r shumpir olib kelaman. Hadi, mana shuni dodamga ham ola qolaylik. Katta bo'lsam, sizga ham olib beraman. Olamiz, o'g'lim. Ko'zim ochganingga rahmat. Aka, Oh, asar paqlarkanmiz-da. zo'ridan ko'rsating, dodasiga olamiz, a? Bo'ldi, xo'p, kelinglar.